Assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar. Mana Andijon shahriga apparatimiz bitgan ekan. Like va qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bu apparatimizni ishlash jarayonini keyingi videoda qo'yamiz. Hozir Ramachkano zo'r chiqdi o'zimizda Namangan shahrida. O'shani ko'rasizlar. Like va qo'llab-quvvatlab turinglar. Zakaz qilmoqchi bo'lganlar telefon qilinglar, keyin aniq baholasa. Apparatimiz o'zi birinchi o'rinda turibdi O'zbekiston bo'yicha. Nomer 1 apparatlar, o'zingiz ko'rasizlar. Aziz obunachilar, apparatimiz hop o'z birinchi o'rinda turibdi. Nimaga desani, bu 3 bosqichli apparat. Mana birinchisi nomni hovasini chiqarib yuboradi. Keyingisi bosh beradi, bunisi chek beradi. Qo'lda chiqarsani 3 bosqichdan o'tadi. Hovasini chiqarib yuborishingda kerak, nimaga g'urrapadan bo'lmasligi kerak. Mana apparatlarimiz lentalari ham boquvat bo'ladi. Ancha sifatli. Bemalol zakaz qilaverasizlar. Noholisa bu apparat sifatga chiqaribdi. Obunachilar, bu apparatimizda bir kishi ishlayveradi. Xotirjam ulguradi. Ramachka nolda 380 gram bizdan zavka. 380 grammi? 380 gram ramachkalarning chiqish jarayoni. Bir xilda podyomlari ham. Mana aziz obunachilar, apparatda chiqqan nolla. Hozir endi buni pishganini ko'ramiz. Mana aziz obunachilar, pishgan nol вообще. Haqiqiy ramachka bo'ldi o'zi ham. Oxirgi taomlarimiz Vaqti de kim bende ha? Valla aziz obunachilar çıkkan oldu bana. Sıfat var şu udar. Ramachkano bemalol chiqaveradi apparatimizda.